Mustaqillik shodiyonalari arafasida Olmaliq kon metallurgiya kombinati tarkibidagi bo'linmalar mehnatkashlar ishtirokida qiziqarli sport musobaqalari tashkil etilgan edi. Ishlab chiqarish va mahalliylashtirish dasturini amaliyotga tatbiq etishda ilg'or sanalgan Markaziy ta'mirlash mexanika zavodi ishchi xodimlari ham mamlakatimiz mustaqilligining 32 yilligi munosabati bilan mini futbol bahslarining ishtirokchisiga aylandi. Zavod kasaba uyushmasi qo'mitasi tashabbusi bilan o'tkazilgan chempionatda texlardan tashkil topgan 10 ta jamoa ikki guruhga bo'lingan holda bahs olib bordi. Ta'kidlash kerakki, ishchining kundalik hayotiga sog'lom turmush tarzini tatbiq etish, sport orqali jamoaviylikni ta'minlash, jismoniy faollikni oshirish maqsad qilingan mini futbol bahslari ishchilar orasida tomoshabob o'yinlarga boy bo'ldi. Aylana tizimida o'tkazilgan bahslar qiziqarli uchrashuvlar bilan to'ldi. 5 ta asosiy o'yinchi bilan kechgan o'yinlarda zavod ishchilari nafaqat ishlab chiqarishda, balki sportda ham o'ziga xos mahorat egasi ekanligini ko'rsata olishdi. Ahamiyatlisi, har bir jamoa ishtirokchisi uchrashuvlarni katta qiziqish bilan o'tkazdi. O'yin yakunlariga ko'ra temirchi payvandchilar bilan to'p surgan 2-chi mexanika yig'uv sexi jamoasi 3-chi o'rinni egallagan bo'lsa, finalda 1-chi mexanika yig'uv sexi hamda maxsus texnika va avtotransport vositalarini ta'mirlash sexlari bahs olib borishdi. Yakunda 1-chi mexanika yig'uv sexi jamoasi g'alaba qozonib, Markaziy ta'mirlash mexanika zavodi chempioni deya e'tirof etildi. G'oliblar kubok va pul mukofotlari bilan taqdirlanishdi. Shuningdek, eng yaxshi darvozabon, eng yaxshi himoyachi va eng yaxshi to'p urarlar aniqlanib, tashkilotchilar tomonidan rag'batlantirildi.